Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlar va Buxoro Uz kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, aka-ukalarimiz, qadrdonlarimiz. Bugun hafta kuniga yakshanba, 15 may 2022 yil. Demak, bugun videorolik tayyorlashga bormadik. Xudo xolasa, kelasi hafta Navoiy Kurg mol bozorini sizlarga chiqarib beraman. Bugun o'zim uyimdaman, ma'lum bir sabablarga ko'ra bozor chiqolmadim bugun mol bozor. Xullas, Vopkenlik akalarimizga shu bitta akamizni aytib o'taman, shu akamizni taniydigan akalarimiz bo'lsa, bitta iltimosimiz bor, iloji boricha shu narsaga bir harakat qilib ko'raylik. Xo'sh, Zavquddin Sharipov degan odam bor ekan, akamiz 50 yoshdan sal oshgan dedi bu akamizni. Koreyaga yurgan bir akamiz, Alla bergan degan akamiz, Xorazmlik akamiz, shu akamiz qidirayotgan ekan. Demak, gazliga yo'q, Xorazmga. Xorazmga ikkalalar birga ishlagan ekan bular ikkalalar. Xullas, ana shu akamiz bizaga hozircha men telefon raqamimni qoldiraman, shu raqamlarga telefon qilsalar men ikkovlarini bir-birlar bilan bir uchrashtirib qo'ysak degandim. Men aralaringizga janjal kelib chiqqanmi, umi bumi deganimga yo'q, aka, bizlar qattiq qadrdon do'stmiz, birga ishlaganmiz, hozir bitta stolovoy ochamiz. Shu akamiz power edilar, shu power akamizni bir taklif qilmoqchi edim. Bordi keldimiz, bordi. Prosta telefon raqamlari almashib ketgandan keyin men Koreyaga ketdim. Shundan keyin telefon raqamlarimiz almashib ketdi. Shu bilan bora olmadik deb aytdi akamiz. Xullas kalom, Zavquddin Sharipov degan odam bizga kerak. Kommentariyaga telefon nomerlarini iloji boricha harakat qilinglar. Aka Vopkin, Vopkindan bo'ladigan akalarimiz, akamiz Vopkindan qaysi mahalla, qaysi qishloq ekanligini aniq bilmayman. Shu uchun bitta harakat qilib ko'ringlar, iloji boricha shu akamizni telefon nomerini top berishga. Shu nimaga xolasizlar Telegramga yozsangizlar ham bo'ladi akamiz nomerlarini. Telegram raqamim o'zimni raqamim 99-668-67-78. Shu raqamlarga iloji boricha telefon qilib harakat qilaylik bir ikkinchi do'stni uchrashtirishga. Barchalaringizga yoqimli prosmotr. Videolarimizni mazza qilib tomosha qilinglar. Xudo xolasa chorshanba payshanbadan boshlab yana videorolik chiqarish boshlaymiz.